Dehqondan bitta Gentrani puliga uy ko'rsataman sizlarga. Mana shu joyni diqqatli bilan, mana e'tiborli bilan o'qinglar yoki skrinshot qilib olinglar yoki pauza qilib ko'rib olsanglar ham bo'ladi. Qaranglar. O'zimni uyim deyapti. Ikki xona, studio formatda, kadastrlari chiqqan, tayyor turibdi. 14-qavat, 16 qavatli дом bo'ladi. 70% tayyor. Narxi naqdga sotib olsanglar 48 ming. Naqdga borib gaplashsanglar, bundan ham o'tib beradi. Ipotekaga qilib olsanglar ham bo'ladi. Yiliga 18% dan, boshlang'ich to'lovi 13 ming dollar. 13 ming dollar sarmoya kiritasizlar, qolganini xohlasanglar 10 yil, 15 yil, 20 yilga chiqazib beradi. Так, Сергелинский rayon bo'ladi, metro Sirg'ali 3 bekat yonida joylashgan новостройка дом. Pastda egalari nomeri, dehqonni nomeri, telefon qilib buni ham narxini savdolashib, gaplashib xarid qilsanglar bo'ladi. Makler Akmalni oldim desanglar, notarius xarajatini ham ichida qilib beramiz. Sizlar bilan makler Akmal, obuna qo'ysangiz sizlardan chiqmasin. Xizmatlar bo'lsa to'g'risida pastda egalarini telefon nomeri yozilgan bo'ladi.